Hayit arafasida xonadonlarda ayollar chinakam pazanda ekanliklarini ko'rsatishadi va ularning demak ro'yxatiga kiritish mumkin bo'lgan yana bir taom haqida ma'lumot bermoqchimiz. Olot somsasi Buxoroning o'ziga xos usulda tayyorlanadigan somsasini tayyorlab sotuvga chiqarayotgan hamyurtimiz bilan muxbirimiz gaplashgan va ko'zingiz tushayotgan bo'lsa, ushbu taom poytaxt ko'chalarini ham egallay boshladi. Bolaligidan oshpaz bo'lishni niyat qilgan Nizom Naimov 19 yoshligidan boshlab olot somsasini pishirishni boshlagan. Maktabda o'qib yurgan paytlarim avas qilardim. Shu bilan maktabni tugatib, qiziqqanman shu kasbga o'rganaman deb. Bizning oilamizda hech kim shug'ullanmagan. Akamlar hammasi militsiyada ishlab chiqqanlar. Bitta o'zim povarman. Bitta o'zingiz. Bundan tashqari qaysi ovqatlarni tayyorlab bilasiz? Bundan tashqari ham kuxna sistemasida ham hamma ovqatlarni taxlab bilaman. Mashhur somsapaz unvoniga ega bo'lish ham aslida oson emas. 30 yillik faoliyat davomida Nizom aka ko'plab qiyinchiliklarni boshidan o'tkazgan. Shu kasbimdan hech qachon norozi emasman. Necha yildan beri shug'ullanib kelyapsiz bu kasb bilan? 30 yil bo'ldi. 30 yildan. Restoranlarga ishlaganman, kafelarga ishlaganman. Birinchi boshlanishdan endi qiynaldik. O'xshamagan jihatlar ham sotib bilmaganmiz, qolgan. O'zimiz yeganmiz, qo'shnilarga berganmiz. Go'shin pulni ham qarz bo'lsak ham kissamizdan berib ish qilib bir qiyinchiligi bo'lgan. Qiyinchiliklarga qaramasdan o'zining shaxsiy faoliyatini 1994-yilda boshladi. Ayni damda olinadigan daromad yomon emas. Bitta somsa 5000 so'm sotiladi. Bir kunda eng maksimalni 1200 ta pishirganman. Charchab qolganman, nima qilamiz endi? Ish. Mana oyiga hozir 5-6 milliongacha daromad qilamiz. Sof foyda ro'zg'orimizga kiradigani. Saharda xamir qorib, masalliqlarni to'g'rash bilan boshlanadigan kun tartibi hatto bayram kunlari ham o'zgarmaydi. Ertalab kun tartibimizni soat 6 demasdan kelib, bismillah deb shu bir marta bir o'zimizning ustamiz o'rgatgan duomizni o'qib, keyin kiramiz. Bu qanday desam, bu bir xona bu. Bizning qo'limizda necha mingta odamlar masalan ovqatlanadi. Shu bayram kunlari ham mana bizlar tinim bilmaymiz. İşlayımız, şu halkımız için, şu dasturxonda şundoq yaxşı bir ne'matlar bo'lish için harakat qilamiz, işlayımız bayram kunlari. İşimden ben xursandman kasbimdan. 10-tagacha shogirdim bor. Mana yana taxlayapmiz yangi shogirdlardan. Nizom Naimov ayni damda o'zining kasbini davom ettirib kelayotgan 2 nafar farzandiga yangi oshxona qurib berishni rejalashtirgan. Muhibala va Sherzod Shamsiyev, Markaziy studiya.